aleykum. Bugün China Motors abunachilari uchun X5000 tigaj podushka variantini obzor qilamiz. 4G 2 va 6G 4 variantlari. Siz bilan menejer Zarina bo'ladi. Videolarimiz yoqadi va like, podpiska bosasiz degan umiddamiz. Aziz abunachilarimiz, bugun sizlarga Tigaj Shakman X5000 podushka variantini ko'rsatib o'tamiz, obzorini. Qisqacha, qarang, bu podushka varianti bizda 2 mosli 6G 4 varianti va 1 mosli 4G 2 varianti bor. Bularning farqi mostida va gaz balonlar kalichistvasida farqlanadi. Bu 6G 4 variantimizda 8ta 150 litrli gaz balon, 8ta podushka bor. 4G 2 1 mosligida 12ta gaz balon bo'ladi. 8ta 150ta va 4ta 80talik gaz baloni bo'ladi va 4ta podushkasi bo'ladi. Tentovka polipritseplar uchun variantimizda shular bor. X5000 tikachlarimizda podushka variantlari naqdda mavjud va narxlari 70000 dollar bugungi kunda va avtonomkasi mavjud bu tikachlarimizda. Resorli variant kerak bo'lgan okaylarimizga ham bor. Resorli variantimiz X5000 la 2 mostlilar. Ular ham tayyor. Narximiz 65000 dollar. Xovo muxlislarimizga keladigan bo'lsak, T7 podushka varianti 430 ot kuchli mavjud. 12ta gaz balon, 150talik 8ta va 80talik 4ta. Sotuvda mavjud. Buni narxi bizda hozir 68000 skidkada. Hozir biz 6G 4 va 4G 2 1 mos va 2 mosli Shakman X5000 podushka variantimizni sal qisqacha obzor qilamiz farqlarini. Qaysi birini tanlashingiz endi sizning nimangizda, qo'lingizda. Внешний видида hammasi bir xil, tashqi ko'rinishi bir xil, hech qanaqa o'zgarish yo'q. Faqat mostida balonlarda farqi bor. Gaz balonida 1 moslida 12ta, mana tepaga ketgan 8ta va pastda 4ta. 1 mos kolesni bazasi 4G 2 bo'ladi. Yuk ko'tarishida sal farqi bo'lishi mumkin. Bu mana shakmanimizni to'lishaytsa 2 mos 6G 4 balonli va faqat 8ta gaz balon 150talik naverxu tepada. Buni получается pluslari расходида бўлади. Бу сизга 1 мосли 12та газ балонида узоқроқ юриб берса, бунда сал энди камроқ юрасиз 8та бўлгани учун ҳисобига. Так, разворотлига келадиган бўлсак, 1 мосли разворотлига ихчам машина. Разворотлига подъёмлига тез чиқиб тушиб разворот қилади. 2 мосда сал энди қийинчилик бўлиши мумкин, лекин қийинчилик ҳам эмас у. Профессионал ҳайдовчиларимиз учун иш нарса эмас. Разворотли. Так, энди подушкаларга келадиган бўлсак, келасида ҳам подушкалар қўйилган, качественный, келаси ҳам. Бунда 8та, бунда 4та. Сидлоларимиз бир хил, 4G 2 билан 6G 4 сидлоси бир хил бўлади, фақат рамасининг узунлигида фарқи бор. 2 мослини 1/2 метр, 1 метр фарқи бор. 1 мослидан кўра узунроқ. Balonlarimizdan razmeri 315ga 70, R22,5 mayhki balon bo'ladi va yuk ko'tarishimiz 30 tonnadan 60 tonnagacha yuk ko'tarib bera oladi. Tashqi ko'rinishda va ichki kabinalarida farqlari bir xil, 1 mos 2 mos bo'lsa ham va qulayliklarini ham hozir ko'rsatib o'tamiz sizga kabinasini ichini. Mana bu Shakman emblemasi kechqurun yonadi, juda chiroyli yonadi. Mana bu qoshchalari ham yonadi. Kechki payt agar ko'zingiz tushgan bo'lsa, haydovchilarimiz hammasi o'zi Shakman tanlaganlar. Mana shu dizaynni, mana shu yonishlari bo'yicha tanlagan menimcha. Salon qismiga keldik. Salon qismiga kelasingizki, bir xil dedim, 2 mos 1 mos 2 podushka variantiniki. Rulimizdan boshlaymiz. Rulimiz gidravlika rul, multirul bo'ladi. Так, сиденьеларимиз пневмо подушка сиденья, лёгкий воздушный. Так, коробкамиз 12талик, 6та повышенный, 6та пониженный. Так, горный тормоз ham bor bu yerda. Горный тормозымыз биода табло бойынша дисплей еңгеленген катта қойылған телефон қойыш үшін ham уже заводской қой беріпті завод томонынан телефон қоядыған получается спальный вариантымыз двуспальный биода пастыги нәрселерін қойса болады жой бар ва люк тепеде люк бар ховолада айтып өтіш керек хово тигачларда люк жоқ X5000 подушка вариантыда люк бар самый основной Заводской пардалар келади, bemalol yopib qo'ysa bo'ladi, sukunda yo'qlayotganda. Xullas, hamma udobstva ichida komfort,
Ve uzak yolga çıkadigan şoförlerimiz için yana qulayliklarimiz bor. Bu kondisioner, sovutib beradi, isitib beradi, avtonomka rejimimiz. Bu yerda shkafchalarimiz bor. Bu yerga kiyimlarni, boshqa narsalarni, hujjatlarni qo'ysa bo'ladi. Ve shtorkalarimiz bor, oldi shtorkalar. Sizler bilan bugün Zarina bo'ldi. Agar to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, yana 90 348 46 46 raqamiga murojaat qilib olishingiz mumkin.